Hanzo Mobil Legends olamining ninjalar tarixidagi eng qorong'u va fojiali qahramonlardan biri hisoblanadi. Hanzo aslida yovuz bo'lib tug'ilmagan. U yoshligida ota-onasiz qolgan va Scarlet Shadow ninja klani tomonidan asrab olingan edi. U yerda Nindo adolat himoya qilish va qiyinchiliklarga chidash yo'lini o'rganadi. Hanzo juda iste'dodli ninja bo'lib ulg'ayadi va klanning eng kuchli jangchilaridan biriga aylanadi. Vaqt o'tib Hanzo klan ichida g'alati voqealarni payqay boshlaydi. Ko'plab yosh ninjalar izsiz yo'qolayotgan edi. Hanzo bunga qiziqib surishtira boshlaydi va dahshatli sirlarni bilib oladi. Klan oqsoqollari taqiqlangan Ameno Habakiri nomli qilichning kuchini uyg'otish uchun o'z ninjalarini qurbon qilayotgan edi. Shu paytda Hanzo klanning kelajakdagi yetakchisi bo'lishi kerak bo'lgan Kuren bilan uchrashadi. Kuren bu yovuzlik amaliyotini keyinchalik to'xtatishni rejalashtirayotganligini aytadi. Lekin Hanzo buni yetarli deb hisoblamaydi. Uning nazarida begunoh odamlar allaqachon qurbon bo'lib ketgan edi. G'azabga to'lgan Hanzo Ameno Habakari qilichini qo'lga kiritadi va o'sha zahoti qilich ichidagi qorong'u kuch uning tanasiga kiradi. Qilich minglab qurbonliklarning ruhlari va ochko'zlik bilan to'lgan edi. Ko'pchilik bu kuchdan aqldan ozgan bo'lardi, ammo Hanzo uni boshqara oladi. Keyin esa o'zining sobiq do'sti Kurenni o'ldiradi va klanni tark etadi. Shu kundan boshlab u Akuma ninja, ya'ni Jin ninjasi nomi bilan tanila boshlaydi. Hanzo tanasida yana bir qadimiy jin, Anikage kuchi bilan bog'langan edi. U dushmanlarning qoni va ruhlari orqali tobora kuchayib borar edi. Hanzo esa eng kuchli ninja san'atiga erishish uchun shu qorong'u yo'ldan yurishga davom etadi. Hanzo qilichni o'g'irlagach, Scarlet Shadowning ikkala fraksiyasi ham uni xoin deb e'lon qiladi. Shundan keyin Hayabusa uni ovlash uchun yuboriladi. Hanabi ham Hanzoning ortidan tushadi. Kagura esa Hayabusaga yordam berish maqsadida uning ortidan tushadi. Shuning uchun hozirgi ninja hikoyasida asosiy mojaro Hanzo, Hayabusa, Hanabi va Kagura qahramonlari o'rtasida vujudga kelgan hisoblanadi. Yangi chiqayotgan Hirara ham shu voqealar bilan bog'langan ninja qahramonlardan biri hisoblanadi. Hanabi Hirarani yoshligida o'limdan qutqarib qoladi. Shundan so'ng Hirara o'z qarzini qaytarish maqsadida Hanabiga yordam beradi va u Hanabini himoya qiladi. Qiziq tomoni shundaki, Hanzo shunchaki yomon odam emas. U klan ichidagi yovuzliklarni ko'rib, unga qarshi chiqqan, lekin keyinchalik o'zi ham shu qorong'u kuch ta'siriga tushib qolgan murakkab qahramon sifatida qaraladi.